maslahat so'ragani qo'rqishadi. Men o'sha paytlar ustozlarim, domlalarimdan maslahat so'raganman. Institutlarga borib, domla ikkita qizni birdaniga yaxshi ko'rib qoldim. Bittasi yosh, chiroyli, lekin o'rta hol oilani farzandi. Bittasi xunukkina, yoshi katta, lekin boy. Qaysi birini tanlaysam, sevgini dedi, pulga sotma. Yosh bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham, ana shunisini tanla dedi. Qoyil qoldim mana shu nomli. To'g'rimi? Boshqasi bo'lsa, ana uni tanla, boy ekan, mazza qilasan. Yo'q, mana shuni tanla dedi. Rahmat ustoz deb ketsam, kechirasan, ana kattani nomeri necha dedi. 8 yillik munosabatdan xotin dedim. Men mabodo fit bo'lsam, mendan keyin bratasini yashaysanmi desam, dadasi gapingizni shamol o'chirsin dedi. Xudo asrasin, sizdan keyin men birov bilan yashamayman dedi. Kim bilan yashaysan desam, bitta sinim, jigarim bor, shu bilan yashayman. Bu o'zbek ayolidan chiqadigan gap, to'g'rimi? Ayollarimizga qarshi bo'lsin. Eri uchun o'zini hayotini ham kechiboradi, qarang. Sizchi dedi. Ikkilanib qoldim. Men ham sandan keyin begona bilan yashamayman. Nima qilasiz? Sen qilgan ishni qilaman. Sening bilan yashayman.